Assalomu alaykum hammaga. Ayama o'zingni jamoamiz bilan birgalikda Tailandga dam olishga kelganmiz. Va'da qilganimizdek o'sha 20 ta savolga javob beraman. Dam olishda bo'lishingizga qaramay, sizlar uchun vaqt ajratdik. Bizani kuzatayotganlarni hammasini podpischiklarini hurmat qilaman. Ayamanglar o'zlaringiz. Jam savollaring ber. Xo'p aka, birinchi savol. Necha mahal ovqatlangan ma'qul? 2 yoki 3 bir kunda? Bir kunda 3 mahal ovqatlangan ham ma'qul, 2 mahal perikus qilsa ham bo'ladi. Glavnisi necha mahal ovqatlanish emas, to'g'ri ovqatlanish. To'g'ri ovqatlanish deganda nima? Ko'p odam so'rabdi, shu savolga ham javob berib ketaman. Ovqatlanishdan shirin shakar bilan bug'doy va yog'ni, o'simlik yog'larini olib tashlash kerak. Bu deganimda qovurilgan ovqatlarni yeb bo'lmaydi. Un mahsulotlaridan bo'lgan non, xamir ovqatlar o'shalarni chiqarib tashlang ratsioningizdan. Har xil fast foodlarni, shakarli, gazli ichimliklar, energetiklarni chiqarib tashlang. Doim aytganimdek, mendan so'rasangiz, men 2 mahal ovqatlanaman, 2 mahal perikus qilaman. 2 ta perikus, 2 mahal ovqat. Uyqudan turib zavtr qilaman, obeddan keyin ujin qilaman. Bo'ldi. Keyingi savol. Xo'p, men ham ozishim kerak. Hech ham iroda topolmayapman. Erim nonga chaqirganda polvon deb chaqiradilar. To'g'ri ovqatlaning singlim, ko'proq harakat qiling, boshqa yo'li yo'q. Bu motivatsiya bir marta keladi, bu doimiy disiplina muhim juda ham. Ozasiz albatta. Ayamang o'zingiz. Uy bekasiman. Kundan kunga semiryapman. Stress bor, dieta qila olmayman. Nimadir dori bormi? Dori faqat piyoda yurish. Tinchroq joyda telefondan foydalanmay piyoda yursa, stresslarni hammasini yengadi. Nima qilmoqchi bo'lganini odam anglashi uchun bu juda ham to'g'ri tanlov. Hech qanaqa dori tavsiya qilmayman. Yo'q unaqa dori. Ayamang o'zingizni. Piyoda yuring ko'proq. Nima sababdan ozish uchun qaror qilgansiz? Nima sababchi bo'lgan? Zo'r savol, lekin men ko'p beraman javob. Doimgidek hammadek jamshid men ham yuraverdim-da semiz bo'lib. O'zimni o'zim doimiy oqlab, nafsima so'zim yetmay, ishlarim ko'p. Bir kuni shu kasal bo'lib, mazam bo'lmay, больницаga tushdim 2020-yilda. Meni o'tim ishlamay qolib, prostup berib tushdim jamshid. Unda doktorlar 1-2 soat operatsiya qildi, 3 soatmi. Undan keyin men o'zimga kelmadim ko'p kun. Bitta oddiy o't operatsiyasi bilan o't qopimda tosh bo'lgan ekan olib tashlab. Keyin tushunib yetdim, 20 kun, 25 kun reanimatsiyada ham yotdim o'rta bir. Tushunib yetdim. Bitta imkoniyatda shu ozish kerak. Bo'lmasa imkoniyat yo'q yashab ketishga. 160 kiloman. Organizmlarim, ichki organizmlarim doktorlar ko'rsatyapti. Yog' bosib ketgan, juda ham qiynalgan. Uni ko'rganimdan keyin shu yashashning imkoniyati qolmagandan keyin ozishga harakat qildim. Nima sabab bo'ldi desa, bu oilamni tashlab ketmaslik. Semizlik baribir olib ketadi. Shu oilamni yaxshi ko'rganimdan, shu oilam bilan hayotimni qolgan qismini o'tkazish shu uchun ozishga qaror qilganman. Xo'p, Zafar semiz yoki Zafar atlet qaysi kayf beryapti aka? Bilmadim, tanimayman u odamni. Keyingisi ham 99% mehnat, 1% qobiliyat ko'rinib turibdi. Rahmat. Ayamadim o'zim. Qaysi paytda ovqatlanish muhim? Ertalab turgandan keyin yarim soat, 1 soatdan keyin обязательно zavtrik. Bu zavtrik bizada eng ko'p kaloriyasi bo'lgani ma'qulroq. Obed uchun bo'ldi. To'g'ri ovqatlanib, me'yorida ovqatlanib harakat qilish kerak bo'ldi. Ayamang o'zi. Qancha pulingiz ketdi shunaqa ko'rinishga kiygunizcha? Qancha pul ketganini aytmayman, lekin o'zim sezaman. Shu ishlatgan pulim topgan sog'ligimni oldida juda ham kam. Keyingi savol. Assalomu alaykum. Aka, 15 kunda 8 kilogramm ozdim. Odam qilgan ishni odam qilar ekan. Juda ham zo'r natija. Ayamang o'zingiz, to'xtab qolmang, bitta o'zingiz emassiz. Keyingi savol. Albatta obunachilarimizdan faqatgina savollar emas, balki maqtovlar ham kelgan. Misol uchun, havasim keldi aka, malades. Alimovich 0770. Rahmat, ayam o'zingga.
Xo'p, biografiyangizni bilmas ekanmiz. O'zingiz haqingizda ma'lumot bera olasizmi? Men to'g'rimda omma bilishi kerak bo'lgan ma'lumotlarni hammasi bor. Instagram sahifamda bemalol kirib o'rganib chiqishingiz mumkin, ayamang o'zingizni. Uni podrobni hammasi to'g'risida bundan ham ko'proq ma'lumotlar обязательно YouTube kanalimizga ham qo'yib boramiz. Orada vaqt bemalol bo'ladi. O'sha yerga o'tinglar, obuna bo'lib qo'yinglar. Ayamanglar o'zlaringiz. Ustozim aytgandek, bo'lmagan trenovka eng yomon trenovka. Nima demoqchiman Jasur, bu sayohat qilganda ham, biron joyga borganingda ham hammasi bahona. O'zing uchun hech bo'lmasa 1 soat, 1,5 soat vaqt ajratib zalda ishlab olasan. Bahona kuchsizlarnigina quroli deydi. Bahona kuchsizlarning quroli to'ppa-to'g'ri aytdingiz. Zarchan aka, sizga bitta savolim bor. Sport bilan shug'ullanishni boshlayman deb, lekin qo'rqib doimiylikni и disiplina, intizomni ushlashni siri nimada? O'shani ozgina aytsangiz. Bunda hech qanaqa siri yo'q, Jasur. Buni o'zing xohlaysan. Misol uchun bir kunga motivatsiya deydi. Motivatsiya u bir kunga keladi, 2 kunga keladi, u yo'q narsa. Bu doimiylik eng muhimi. Bu har kun qilishing. Har kun o'zing uchun 1 soat vaqt ajratsang, bu 21 kunda organizm o'rganadi. Bu doimiylik muhim bo'ladi. Shunda 21 kun trenovka qilganda organizm o'rganadi. Buni har kun qilaverishga, to'g'ri ovqatlanishga, har kun harakat qilishga organizmni o'rgatsang bo'ldi. Miyani o'rgatib olish. Miyani o'rgatasan, doimiylik o'zingda mujassam bo'ladi. Buni har kuni qilganingda keyin disiplina uyg'onadi senda. Ketadi bu. Qolgani motivatsiya hammasi ketadi. U xohlaysanmi, xohlamaysanmi, doimiylikka o'tasan. Doimiylikka o'tmasang, energiyaga boy bo'lmaysan. Energiyaga boy bo'lganingdan keyin hammasi tug'iladi bu narsalar. Birinchi miyani o'rgatib olish. Birinchi miyani o'rgatib, har kun senga yoqsa ham, yoqmasa ham qilish kerak. Buni qilaman deng, o'zingga maqsad qo'yding, qilasan. Bu maqsading sari doimiylikni cho'qqisiga chiqasan. Undan keyin sen xohlagan mashqni qila olasan, xohlagan o'zingga tanani yasolasan, sog'lom bo'lasan, o'zingga qilayotgan ishlaring yoqadi. Yoqadimi hozir o'zingga qilib? Qorning katta bo'lsa nima bo'laydi? Misol uchun o'zing yoqmasa, qara, yoqib turibdi o'zingga turishing. Mazza qilyapsan, mazza qilyapsan. Bu uchun ham doimiy mehnatda bu. Doimiy mehnat bo'l, doimiylik. Bir energiyasi общий ketguncha 30%, 40% kuchini yo'qotadi deydi-da. Miyani birinchi o'rgatib olsa, bu yog'i ishi 5 bo'ladi eshitgan. To'g'ri. 5 emas 10 bo'ladi hozirgi kunda. 10 ku hozir 5 baho yo'q-ku. Zo'r bo'ladi. Xullas kalom, qatta bo'lishidan qat'iy nazar odam bor imkoniyat. Zali bordir, boshqasi bordir. Bu hammasi o'z yo'liga. Yeb ichishi ham, boshqasi ham, dam olishi ham, sayohat ham обязательно 1 soatdir, 45 minutdir. Atash kerak. Ayamanglar o'zlaringizni. Keyingisi, ozgansiz, lekin vaqt o'tgani bilinadi yuzingizdan. Yoshroq ko'ringansiz oldingi rasmda. Ya'ni bu savolni ma'no shunaqaki, semizligingizda siz yoshroq ko'ringansiz, hozir yuzingiz qariroq ko'rinadi demoqchi bu yerda. To'g'ri. Endi harakatdaman shunaqa. Qo'limdan kelgancha harakat qilyapman. Imkoni boricha yoshroq ko'rinishga, bilmasa, qolgani meni qo'limda emas. Ayam o'zing. Keyingisi, ozish uchun kimdan ko'proq motivatsiya olgansiz? Ya'ni aynan bir inson bo'lganmi sizda ozishingizga motivatsiya beradigan? Yo'q, ozish uchun faqat yashash xohlaganman bo'ldi. Boshqa hech narsa emas. Semizlik tez olib ketadi baribir. Men semiz emasman deb yuraversa odam bilmaydi o'tib ketganini. Semizlik hayotini olib qo'yadi odamni. Nafs. Faqat yashashni yaxshi ko'rganim. Ayam o'zing. Keyingisi, assalomu alaykum. Yoshim 39 da. Zalda jiddiy shug'ullanmoqchiman. Foydasi bormikan? Bor foydasi. Men buni o'zim tanamda ham isbotlab beryapman. Yana qanaqa qilib javob berishim mumkin? Foydasi bor. Uni ikkilanish shart emas. Ikkilangan odam qila olmaydi bu ishni. O'ziga bo'lgan ishonchi birinchi navbat. Shu ikkilantirayotgan narsa ham o'zi nafs aslida. Shunaqami? Hammasi nafsga bog'liq. Aytib boshlabdi ham odam yaxshi buni. Doimiy odamda ikkita bo'ladi javob. Ikkita javobni doimiy biza nafsni so'ziga kirib tanlaymiz. Irodani so'ziga kirib tanlaydigan javob bo'ladi. Masalan, ertalab turdik Jamshid, barvaqt turib ketish kerak edi, to'g'rimi? Malayziyaga. Malayziyaga borib kelish 3 soatdan 6 soat ekan, orada bir 4 soat bo'lsa, uni kim uchun borib kelaman?
o'ylab ko'r. Prosta bitta ikkita video kontent uchun borib kelasan 4 soating. Ikkinchisi ham bor. Turmay yotavdi. Ikkinchisini aytganini qilib qoldim. Chunki biz dam olishda-ku. Tushuntira oldimmi? Ikkita bo'ladi. Ikkinchisi bittasi nafs, bittasi mehnat bo'lsa, men nafsni aytganini qilib qoldim. Uxladim, uyqumni davom ettirdim. Turib ketmadim. Shu bizda doimiy ikkita bo'ladi. Nima demoqchiman men buni? Ovqatni ye deydi bittasi nimaga yeyotibsan deydi. Bittasi iroda, bittasi nafs bilan. Irodangizni qayerdan mustahkamladingiz desan, doimiy ikkinchisini aytganini qildim, birinchisini emas. Goda birinchisini aytganini qilib turisham kerak deyman, nafsimdan yengib qo'yadi meni ham. Xo'p, keyingisi. Hozir to'liq natijaga erishganingizda hali ham xamir ovqat non yemayapsizmi? Yo'q, yemayapman. Endi yemayapman deganimda juda ham foizi past. Bir oyda bir marta, 2 oyda bir marta. Shu savolga qo'shimcha qilmoqchiman. Hozir to'liq natijaga erishganingizda deb sizni, ya'ni hozir shu to'liq natija shumi yo bundan ham yana ideal bo'lish imkoniyatlari bormi? Hali to'liq natijaga erishganim yo'q. Shuning uchun hozir ham iste'mol qilmayman. Vaqti keladi iste'mol qilaman. O'zi non yeyish zararli emas, faqat uni me'yorida yeyish foydali organizmga. Qancha deb so'rasa, misol uchun bir haftada bir marta, 2 marta. Undan ko'p emas. Keyingisi. Aka, tabiiy formami bu yoki kurs qilinganmi? Yo'q, tabiiy. 100 marta aytganman, 1000 marta. Bilmadim. Hop, qarang, mana shu ko'pchilikni qiziqtiradi bu savol. Siz tabiiy deysiz, odamlar kurs deb o'ylashi mumkin yoki tabiiy deb o'ylashi mumkin, shubhalanish ko'p bo'ladi. Siz qanday isbotlaysiz tabiiyligingizni o'zi odamlarga? Vaqt ko'rsatadi hammasini, Jamshid. Xudo xolasa, tabiiy bodybuilderlar orasida musobaqaga tayyorlanyapman. Ustozim Mixail Volingin bilan. O'sha yerda menimcha aniq bo'ladi. Kim nima desa deyaveradi, odamlar tili polvon. O'sha yerda javobini olasizlar. Ayamanglar o'zlaringiz. Xo'p, keyingisi. Assalomu alaykum. Qaysi vitaminlarni doimiy iste'mol qilib kelasiz? Kalsiy, magniy, omega 3 shularni. Keyingisi. Asli qayerliksiz? Yoshligingiz qayerda o'tgan? Asli Samarqand viloyatining Paxtachi tumani Qarnobodda qishlog'ida tug'ilganman. Maktabni bitirib, Navoiy shahrida yashaganman. Hozirgi kunda Toshkentda 12 yildan beri. Keyingisi. Bismillah. Sayohatning foydasi ko'p. Xuddi sport foydasi ko'p bo'lganday. To'g'rimi? To'g'ri, bu juda ham to'g'ri. Biz sayohatdaligimizda buni maqtanish bilan aytmayman. Sayohatning foydasi juda ham ko'p. Men o'zimda nimadan boshida foydalanganman? Semiz vaqtimda faqat ovqat yeb mazza qilganman-da. Nima bo'lsa ham ovqat yeb mazza qilganman. Bu mazza qilishni turini ko'paytirsa, ovqat organizm ko'p xohlamaydi. Stresslardan yengish uchun odam o'zini qilayotgan ishlarini o'zi bilan maslahatlashib olib, gaplashib olishi uchun, hamma narsa uchun vaqt bordi bu yerda. Sayohat buni til bilan tushuntirib bera olmayman. Buni sayohat qilib ko'rgan odam, bilgan odam tushunib ketaveradi. Buni foydasi juda ham ko'p. Doriga yoki yana bir narsaga, bir zararli odatlarga ishlatishdan ko'ra pulni sayohatga ishlatgan ma'qulroq. Doim aytganimdek, eng yaxshi investitsiya bu tanaga qilingan investitsiya. Ayama o'zing. Keyingisi. Dieta qilmasdan har kun trenirovka qilsam, ozmaymanmi? Me'yorda ovqatlansam. Dieta qilish shart emas. Ovqatlanishni me'yorida qilib, nima yeyotgan bo'lsangiz, o'shani 75% ga tushiring. Keyin 50% ga tushirib, trenirovka qilavering, bemalol ozasiz. Keyingisi. Ustozlik qilasizmi? Yo'q. Ustozlik qila olmayman, hozir vaqtim yo'q. Hamma vaqtimni o'zim ishlataman. O'zim shogirdman, o'zim o'rganyapman. Zarif aka, meni o'zimni bitta qiziqtirgan savol bor. Tailandga kelganimizdan beri siz bu yoqda ham 2-3 soatlab dengiz bo'yida, qumda, plyajda piyoda yuribsiz. Buni sababi dengizda bo'lganingiz uchunmi yoki aniq bir foydasi bormi buni? Yo'q, dengizda bu yod ko'p. Havo orqali organizmga yod juda ham kerakli. Jamshid shu uchun menga yoqadi, tinch, qum. Oyoq taki juda ham yaxshi. Yurish uchun ham imkoniyat bor. Ko'proq e'tibor bergan bo'lsang, bir o'zim yuraman. Bir yurib ko'r, bir 2-3 marta buni yurib, o'ylab ko'r, o'zing buni tushunib yetasan. Jamshid. Hamma tomonlama foydasi. Bu misol uchun Tailandga kelib, Jamshid hamma har xil dam oladi-da. Dam olishni ham o'zini
hammasini chegarasi bordi. Bizda tushunadi, bizda Tailandga bordi, hamma kayfdani. Yo'q, Tailand nimasi? Menga hamma o'ziga yoqqan narsasi uchun keladi. Tailandda oqsil zo'r. Men yaxshi ko'rgan ovqatlar bor. Krevetka deysanmi, dengiz mahsulotlari deysanmi, dengiz bor. Meva juda ham arzon va juda ham zo'r. Nima qidirsang shu bordi, shu uchun o'sha hamma o'ylaydi deb aytmayman. Misol uchun ko'proq odamlar Tailand keldi, boshqa narsalarni o'ylaydi-da. Kim nima qidirsa Jamshid shuni oladi-da. Bilding mana Tailandda. Sen nima qidirsang shuni olasan. Sen syomka qidirib kelgansan, syomka qilib o'tibsan. Men yurishni xohlayman, yuryapman. Xuddi shundoq. Kimdir ichish xohlaydi, ichadi. Ayama o'zing, Jamshid. Kim qanday xohlasa shuni odam bo'ladi. Bizaga emas bularni, Jamshid, muhokama qilish. Ishon. Zarif aka, sizga qisqa blitz savollarni bermoqchiman. Birinchisi, O'zbekistonda hozirgi kunda siz uchun eng zo'r 3 ta bodybuilder kim? Yo'q, javobsiz qoldiraman. Tushunmayman hali. O'zim ham mukammal bilmayman. Men hali Jamshid baho beradigan joyga kelganim yo'q. Men baho bera olmayman. O'zim zo'r deb bilganlarni oldidaman. Xo'p, keyingisi. Mevalarning ichida eng foydali bittasini ayting. Bir dona aytishim kerakmi? Bir dona. Xurmo. Dunyoda faqat ikkita yeyish uchun mahsulot qolsa, qaysilar qolgani siz uchun to'g'ri? Tuxum bilan xurmo. Ikkisi bo'lsa, organizm uchun hamma narsa yetarli. Menga aytgandingiz, adashmasam, xurmo shirinlikning o'rnini bosadi. Shirin narsa iste'mol qilmoqchi bo'lsang, xurmo ye faqat degansiz. To'g'ri-mi shu? Men o'zim shundan foydalanaman. Yo'q, variantlari ko'p. Shirinlikni o'rni yo'q-ku, shirinlik yegim kelsa, обязательно xurmo yeyman. Zarif aka, men bilaman, siz ko'pincha uydan ovqat yeysiz, ya'ni o'zingizda retseptingiz bo'yicha ovqatlanasiz. O'zingizda retseptingiz bo'yicha to'g'ri shirinliklardan pishirib yeysiz. Shular haqida ma'lumot bering odamlarga. Men o'zim hozir boshlaganimdan keyin men o'zim shunaqa zo'r ovqatlanaydim. Buni yengish uchun qanaqa qilib mazza qilib ovqatlanib ham mazza qilaman, to'g'ri ovqatlanib mazza qilaman deb buni 4-5 yil qidirib, buni internetlardan o'qib o'rganib, ayolimni o'qitdim. Shularni pishirishga, o'zim ustida turib ovqatlarni mazzali qilishga harakat qilib, to'g'ri ovqatlandim. Chunki ovqatlanishdan ham juda ko'p mazza qilganman. Buni to'g'ri ovqatlanib ham mazza qilay deb qidirdim-da Jamshid. Instagram sahifamda aktualnida to'g'ri ovqatlanish degan joyi bor. Men ovqatlanishim to'g'risida hamma ma'lumotlar o'sha yerda bor. Ayama o'zingni brendi ostida to'g'ri ovqatlanish joylari yaqin kunlarda ochiladi. Xudo xohlasa shu 26-yilning ichida xalqimizga foydali bo'lgan ovqatlarni, shirinliklarni yetkazib beradi bu. Ham bemalol o'sha yerda borib ovqatlansa bo'ladi. Ovqatlarni yeb ozsa ham bo'ladi, ovqatlarni yeb sog'lom bo'lsa ham bo'ladi. Xo'p, keyingi savol. Ichimliklarning ichida eng zo'ri, eng foydalisi, ya'ni Suv H2O. Undan foydalisi yo'q. Sayohat uchun eng yaxshi davlat siz uchun, ya'ni qayta borgisi keladigan davlat. Hali uni bahololmayman Jamshid. 10tadir, 15tadir davlatga chiqqandirman. Tailandga qayta kelishimizni sababi bu tabiati zo'r, dengizi bor. Boya aytganimdek, ovqatlari bizga yaxshi, ham arzon. Shu uchun meri qayta kelinadi. Lekin bir marta kelish kifoya, chunki dunyoni boshqa ko'radigan joylari ham ko'p. Ayama o'zing. Bizani kuzatishda davom etinglar, foydali ma'lumotlarni ko'proq qo'yib boramiz. Kimda qanaqa savollar bo'lsa, yozinglar. Biz обязательно savollaringizga javob beramiz. Qaysi joyda ozishda qanaqa qiyinchiliklar bo'layotgan bo'lsa, bemalol savollaringiz bo'lsa beringlar. Javob beramiz biz. Ayamanglar, bizani kuzatishda davom etinglar. Instagramda, YouTube'da aktiv bo'linglar. To'g'ri ovqatlaninglar. Ayama o'zinglar.